ishlab chiqarish va sanoatda keng qo'llaniladigan va aynan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarni turini yoki ularning sifatini aniqlaydigan robot qurilmalarining asosiy qismi hisoblangan ishchi qismini, ya'ni color sensor datchigini o'rganamiz. Mana ko'rtursizki, bu datchigimizda mana shu 4 ta LED chiroqchalar doimiy ravishda yonib turadi. Mana hozir ko'rtursizki, monitor portda ham biz hech qanday to'siq qo'ymagan holatda ham qora degan yozuv chiqib turmoqda. Assalomu alaykum, Transformers Education kanali kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana bir bor ko'rishganimizdan bag'oyat xursandman. Bugungi video darsligimizda biz sizlar bilan ishlab chiqarish va sanoatda keng qo'llaniladigan va aynan ishlab chiqarilayotgan mahsulotlarning turini yoki ularning sifatini aniqlaydigan robot qurilmalarining asosiy qismi hisoblangan ishchi qismini, ya'ni color sensor datchigini o'rganamiz va uni dasturini ko'rib chiqamiz. Mana ko'rtursizki, color sensor ning 8 ta oyoqchasi bor. Biz bulardan aynan 7 tasidan foydalanamiz, bittasidan foydalanmaymiz. Xo'p, bu oyoqchalarga to'xtalib o'tsak, albatta bu datchigimiz ishlash uchun kerak bo'ladigan GND va VSS oyoqlari bor. Biz bularni har doimgidek Arduino qurilmamizning plus va minuslar, ya'ni GND va 5 volt qismiga ulab olamiz. Va shu bilan birgalikda bu yerda S0 dan S4 gacha bo'lgan oyoqchalar mavjud. Ularni ketma-ketlikda aynan endagi dasturga binoan 2-chi oyoqchadan 5-chi oyoqchaga ulab olaman va bizda oxirgi aynan ranglarni qabul qiluvchi, ya'ni ranglarni ajratuvchi oyoqchasi, ya'ni signal qabul qiluvchi oyoqchasi bor. Ya'ni bu out oyoqcha, ya'ni mikrokontrollerda out oyoqcha deb nomlangan. Biz uni esa aynan mikrokontrollerimizning 6-chi oyoqchasiga ulab olamiz. Mana men bu yerda ulanishlarini to'g'rilab olganman va biz buni quyidagicha ulab olamiz va mikrokontrollerimizni kompyuterga bog'lab olamiz. Mana ko'rtursizki, bu datchigimizda mana shu 4 ta LED chiroqchalar doimiy ravishda yonib turadi. Va endi bizga aynan keling, sizga bugungi darsligimizda eng oddiy, ya'ni mana ko'rtursiz, qora rang, qoraga yaqin bo'lgan rang va oq rangni avvalo ajratib olishni ko'rib chiqamiz. Mana ko'rtursizki, dasturimiz quyidagicha. Mana bu yerda mana S oyoqlarini aynan Arduino ning raqamli oyoqchalariga o'zgartirib olgan define funksiyasi yordamida. Mana oyoqcha S0 dan S4 gacha bo'lgan oyoqchalarni barini output qilib va sensor out, ya'ni signal jo'natuvchi oyoqchani esa input, ya'ni signal qabul qiluvchi qilib tanishtirib olganmiz. Mana bu yerda esa aynan qurilmamiz o'zi oldiga tutilgan rangdan 3 xil rangni qaytishi, ya'ni qizil, yashil va ko'k ranglarni qaytishini qabul qilib oladi. Biz bu dasturni yuklab olamiz. Mana endi biz monitor port orqali aynan kerakli bo'lgan ma'lumotni olamiz. Mana ko'rtursizki, hozir aynan datchigimiz hech qanday oldiga biz rangni tutmagan holatda ham qandaydir qiymatlar qabul qilib olyapti va ko'ryapsizki, bu RGB, ya'ni qizil, yashil va ko'k ranglarning ingliz tilida bosh nomini belgilab olingan. Ya'ni bu nima degani? Qurilmamiz har qanday oldiga biz to'siq tutganimizda, ya'ni rangni tutganimizda va albatta hamma rang o'sha aynan qizil, yashil va ko'k rangni ma'lum bir miqdorda qaytaradi. Aynan o'sha qaytarishlar miqdoriga qarab biz ranglarni ajratib olishimiz mumkin bo'ladi. Misol uchun oq rang deyarli barcha ranglarni maksimal darajada qaytarsa, qora rang esa barcha uchala rangni ham maksimal darajada yutadi, ya'ni ko'p miqdorni o'zida olib qoladi. Endi qizil, sariq va boshqa ranglar esa albatta ba'zi bir ranglarni ko'proq, ba'zi bir ranglarni esa kamroq miqdorda qabul qilib, ya'ni qaytargani uchun ham biz bu qurilmamiz yordamida ranglarni aniqroq qilib ajratib olishimiz mumkin bo'ladi. Keling, biz hozir aynan datchigimizga oq rangni tutaylik. Mana ko'rtursizki, qiymatlarimiz kamaydi. Va endi mana datchigimni oq rangni olaman va aynan bizdagi mana bu hozir qoraga yaqin bo'lgan rangni tutamiz. Mana ko'rtursizki, endi qiymatlarimiz ko'tarildi. Keling, endi biz aynan mana shu ikkita rangga shart kiritib olamiz. Ya'ni oq rang tutganimizda oq
Aynen, mana bu ikinci tamamını tutkanımızda ise kara degen yazıp çıksın. Mana men bu yerde hazır onun dasturunu ham umarım kırtıp olgenmen. Fakat onu mana bu endi dasturga koşamam. Mana bu yerde aynı uçlar aynı şart operatı yordamda mantıki elementlerden faydalanan halata kırtıkanmen. Uçlar aynılarını ham aynı miktarı şundan küçük bölgende ya ki mana şu kıymetlerden katta bölgende mana ak ya ki kara rengini çıkarsın degen. Dasturunu yükle bulamın. Ve şimdi bana neticeni monitor port arkayı kuzatamız. Bana kurtuz hazır kara renk degen yazı çıkmakta. Bana bunu tutsam aynen ak renk çıkmakta. Eğer bunu alsam kara renk. Çünkü datçikimiz eğer aldık hiç kendi rengini tutmayan halatımızda ham, o hiç kendi renk kabul kılmayanlığı için bu aynen kara renk degen yazını vermekte bizge. Mana hozir ko'rib turibsiz ki monitor portda ham biz hiç qanday to'siq qo'ymagan holatda ham qora degan yozuv chiqib turmoqda. Chunki datchigimiz aynan nurning qaychi hisobiga ishlaydi. Ya'ni qora rangimiz deyarli nurni 100% ga yaqin, ya'ni maksimal darajada yutadi. Ya'ni qaytadigan nurni kamaytirib yuboradi. Agar biz datchigimizni oldiga to'siq qo'ymagan holatimizda ham, demak datchigimiz hech qanaqa qaytish nurlarini qabul qilmagani hisobiga u qora rang deb bizga monitor portga chiqarmoqda. Agar biz mana oq tomon tutsak, monitor portimizda oq rang degan yozuv chiqib turmoqda. Agar biz olsak yoki bo'lmasa aynan rangimizni qora tomonini tutsak, qora rang degan yozuv chiqadi. Chunki qora rang mana nurni o'ziga qabul qilib olyapti va datchikka qaytadigan nurni miqdorini kamaytirib yubormoqda. Oq rang esa deyarli maksimal darajada nurni qaytaradi. Shuning hisobiga ham aynan oq rang degan yozuv chiqmoqda. Shu bilan bugungi video darsligimiz o'z nihoyasiga yetdi. Agar bugungi video darsligimizdan sizlarga nimadir bera olgan bo'lsak, biz bundan albatta xursandmiz va keyingi video darsliklarimizni ham birinchilardan bo'lib ko'rishni istasangiz, qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Biz birgalikda yurtimizda texnologiyani rivojlantiramiz.